Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Bugun sizlar bilan podснежник Воронова degan o'simlik haqida, ya'ni G'iyos Boytoyev aytmoqchi, boy chechagim, qaraqosh boy chechagim, bahorlarda ochilgan boy chechagim degan boy chechak o'simligi haqida gaplashamiz. Ya'ni mana shu qo'limda turgan boy chechak o'simligi haqida gaplashib boraveramiz. Demak, bu boy chechakni foydali xususiyatlari haqida gapiradigan bo'lsak, hamma biladi boy chechak. Toqqa chiqsangiz boy chechak bor. Mana shunday chiroyli bo'lib, qorlarda orasidan ko'rinib turibdi. Hozir toqqa chiqsangiz, demak bu sal qurib qolgani o'zi juda ham chiroyli bo'ladi. Demak, boy chechak o'simligining tarkibida likarin degan modda bor, hamda galantamin degan modda bor. Bu moddalar organizmga qanaqa foydalari bor? Bu haqida gapirib o'tamiz. Birinchi o'rinda organizmga foydasi mushak tonusini oshiradi. Bachadon devorini mustahkamlaydi. Bachadondagi yallig'lanishlarga foyda qiladi. Ayollarda hayz kelmasligi, aminoreya kasalligida hayzni keltiradi. Undan tashqari, erkaklarda jinsiy quvvatini ruhiy zo'riqishlar oqibatida jinsiy quvvat susaygan bo'lsa, ruhiy zo'riqishlar oqibatida hosil bo'lgan jinsiy zaiflikka shifo bo'ladi. Inshaalloh, albatta, Alloh alam deymiz, shifo bo'ladi. Undan tashqari yana foydalari detskiy serebralniy paralishda foyda qiladi. Albatta dozasini bera olsak, u haqida ham gaplashamiz. Demak, undan ham tashqari zo'ra, undan ham tashqarisi bor ekan. Undan ham tashqari bu Alzheimer kasalligida juda ham foydali. Demak, xotirani kuchaytirar ekan. Xotira slabiy bo'lgan bemorlarga berilsa, xotirasi kuchayib, aqlli bo'lib boraverar ekan. Endi kimlarga mumkin emasligi haqida ham aytib o'tishimiz kerak, chunki galantamin degan modda hozir meditsinada ishlatilmaydi. Zaharli modda hisoblanadi. Umuman o'zi boy chechak o'simligi zaharli o'simlik aslida. Agar zaharni og'zini ham ishlata olsangiz, u shifo bo'ladi. Bu haqda bilasiz. Endi bu haqda aytib qo'yish kerak bo'ladi. Bu galantamin saqlovchi protivopokazaniyasi qarshi ko'rsatmasi organizmga bachadonni qisqartirib, juda ham tonusini oshirib olgani uchun homiladorlarga mumkin bo'lmaydi. Emizikli onalarga mumkin bo'lmaydi. Undan tashqari 7 yoshdan 8 yosh 7 yosh o'rtasidagi kichkina bolalarga ishlatilmagani ma'qul. Undan tashqari epilepsiyasi bor, tutqanog'i bor bemorlarga tavsiya qilinmaydi. Bu tutqanoq qo'zg'atib oladi agar tutqanog'i bo'lsa. Yuragida aritmiyasi bor, yuragi o'ynab turadigan bemorlar tavsiya qilmaymiz. Yuragida ishemik kasalligi bor bemorlar tavsiya qilmaymiz. Yuqori qon bosimida yuradigan bemorlar tavsiya qilmaymiz. Tushunarli? Endi buni qanday ichamiz? Bu o'simlikni qanday iste'mol qilsa bo'ladi? Juda ham ajoyib o'simlik. Demak, bir choy qoshig'ini 300 gram suvga choy kabi damlab, bir kunda 3 ga bo'lib, 300 gram, 100 gramni 3 ga bo'lib iste'mol qilsak, o'sha kutilgan natijaga erishamiz. Agar teridagi neyrodermit kasalligi degan kasallik bor, bu bilan kasallangan bemorlar buni juda ham yaxshi bilishadi. Yoki yuz nevralgiyasi degan kasallik bor, bunda ham og'riq juda ham kuchli bo'ladi. Shu og'riq bo'lgan joylarga buni kasha qilib turib, yaxshilab eritib, smetanaga aralashtirib surtilsa, o'sha og'riqlarning kamayishiga, kasallikning davolanishiga yordam beradi. To'la davolab olmaydi, yordam beradi. Demak, spirtovoy nastoykasini qilib turib, buni qanday qilamiz spirtovoy nastoykasini deganda, uni mana shu bir osh qoshig'ini spirtga 200 gram spirtga solib qo'yamiz, 10 kun qorong'i joyda saqlaymiz, keyin tayyor bo'ladi. Gribukka foydasi bor ekan. Umuman olganda, o'sha teridagi zamburug'larga foydasi katta bo'lar ekan. Mana shuni bilgan holatda hammalarga mana shu o'simlikni ehtiyotkorlik bilan ishlatib, kerak bo'lsa maslahatimizni olib, qanday iste'mol qilsa bo'ladi deb bab tushunmovchilik bo'ladi-da. Raqamlarni har doim qoldira olmayapman. 349 05 30 raqamim 90lik. O'zim raqamim. Qo'ng'iroq qilib maslahat so'rayverishingiz mumkin. Maslahat bepul. Demak, vrach tavsiyasi bilan, mani tavsiyam bilan bemalol foydalanishingiz mumkin.
Sizlar bilan Doktor Ibragimov. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga shifoyi komil.